Hammaga assalomu alaykum, obunachilar! Bugun sizlarni yana YouTube kanalimizda ko'rib turgandan xursandman. Bugun sizlar bilan imtihonda rostdan ham keladigan savollardan 10 tasini yaxshilab ko'rib, tahlilni qilib beraman. Iloji boricha 10-sigacha e'tibor bering, chunki imtihonda o'tishingizga juda ham katta foydasi tegadi. Bugun sizlar bilan kalit so'zlari tartibga solishiga daxldor bo'lgan savollar, xullas, hammasini ko'rib chiqamiz. Faqat oxirigacha ko'rib turing. Xo'p, birinchi savoldan unda boshlaymiz unda. Sonli yumshoq to'qimalari lat yeganda, deyapti. Birinchi tibbiy yordam qanaqa qilib ko'rsatiladi? Xo'p, sonli yumshoq to'qimalar lat yegan paytda birinchi yordam qanaqa ko'rsatiladi degan savol keladigan bo'lsa, buni kalit so'zini aytaman, o'zingiz keyin topib olaverasiz, oson bo'ladi. Mana bu yerda muzxalta degan so'zni ko'ryapsizmi? Agar muzxalta degan so'zni ko'rsangiz, aynan shu javob to'g'ri bo'ladi. Tushundingizmi? Juda ham oson mana. Son yumshoq to'qimalari, muzxalta. Biza, bilasizlar, test platformamizda o'zi noto'g'ri topgan paytingizda kalit so'zini chiqarib beradi. Buni ham chiqarib berish kerak mana. Noto'g'risini bosaman. Muzxalta degan so'zni kalit so'z qilib mana chiqarib beryapti. Tushundinglar? Ikkinchi savolga o'tamiz endi. Ikkinchi savolimizda nima deyapti? Xo'p, buni savolni o'qib o'tirishdan foydasi yo'q. Nimaga? Mana shu belgini ko'radigan bo'lsangiz, eslab qoling, xuddi shu belgini ko'rgan paytingizda siz taxlanadi yokida mumkin emas degan javobni olasiz. Eng topishda oson yo'li mana shu. Ya'ni agar yo'l boshlanishida mana xuddi shu belgini ko'radigan bo'lsangiz, deyapti, qatnov qismini chap chetidagi tasmaga o'tishingizga ruxsat etiladimi, deyapti. Ya'ni siz quvib o'tishingiz mumkinmi, deyapti. Javobi hech qanaqangi holatda mumkin emas degan javob to'g'ri deb tanlaysizlar. Xo'p, keyingi savolimiz, uchinchi savolda qarama-qarshi yo'nalishdagi transport vositalari oqimi ikkita sidirg'a chizig'i bilan ajratib qo'yilgan bo'lsa, yo'l nechta harakatlanish tasmasiga ega, deyapti. Agar ikkita sidirg'a chizig'i bilan ajratiladigan bo'lsa, kamida to'rtta tasma bo'ladi. Eslab olasizlar buni. Demak, kamida to'rtta yoki undan ko'proq tasma degan javobni to'g'ri deb tanlaysizlar. Xo'p, to'rtinchi savolga o'tamiz. Xo'p, to'rtinchi savolimizda nima deyapti? Qaysi transport vositalariga harakatlanish uchun ruxsat berilgan, deyapti. Xo'p, bu tartibga solish uchun bu ishorasida e'tibor qiladigan joyimiz bor mana. Xuddi shunaqa qilib turgan bo'lsa, to'g'risi hozir avtomobillar yo'g'i, agar bo'lganda faqat o'ngga burilishga ruxsat bo'lgan bo'lardi. Orqasidagi va o'ng tomondagi avtomobillarga hech qanaqangi harakatlanishga ruxsat berilmaydi. Lekin chap tomondagi avtomobillarga barcha tomonga ruxsat bor. Demak, hozir bu yerda ikkalasiga ruxsat bo'ladi, lekin yuk avtomobiliga ruxsat bo'lmaydi degan javobni to'g'ri deb tanlaysizlar. Xo'p, to'g'ri javobga o'tamiz. Qaysi transport vositasiga ruxsat beriladi? Mototsikl va yengil avtomobiliga degan javob to'g'ri bo'ladi. Beshinchi savolimizga o'tamiz. Xo'p, bu chorrahada avtomobillar tartibini so'rayapti. Bu savolni oson topish yo'li bor. Men sizlarga o'rgatib ketaman. Mana bu yerda asosiy yo'l belgisi turibdi. Bunda ham asosiy yo'l belgisi bor demak. Qaraymiz. Qaysi biri o'ng tomonda? Buni kommentariyaga ham yozib ketinglar. Qaysi biri o'ng tomonda bo'ladigan bo'lsa, o'sha birinchi bo'lib harakat qiladi. Demak, yashil avtomobil o'ng tomonda, asosiy yo'lda o'ng tomonda turibdi. Bu asosiy yo'lda chap tomonda. Yashil chapga burilib oladi. Keyin qizil harakat qiladi. Oxirgi bo'lib ko'k avtomobili harakat qilsa bo'ladi. Demak, tartib bo'yicha yashil, qizil va ko'k avtomobillar bitta vaqtda. Xo'p, yaxshi. Oltinchi savolga o'tamiz endi. Oltinchi savolimizda sirpanchiq yo'lda orqa yetakchi avtomobil uchun tormozlashda qaysi usuli xavfsiz to'xtash ta'minlaydi? Bu savolga ko'pchilik xato qiladi. Men bilaman buni. Ya'ni ulagichni uzgan holda degan javob noto'g'ri. Ulagichni uzmasdan tormoz berasiz har doim. Ulagichni uzmasdan tormoz tepkisini keskin bosish. Keskin bosish doim xato javobda bo'ladi. Demak, keskin bosish mumkin emas. To'g'ri javob bo'ladigan bo'lsa, ulagichni uzmasdan tormoz tepkisini ko'plab marta mana uzib-uzib bosishingiz kerak bo'ladi. Shu javob to'g'ri. Xo'p, yettinchi savolga o'tadigan bo'lsak, transport vositalari bitta o'qiga har xil naqsh shinalar o'rnatishga ruxsat etiladimi? Transport vositalari bitta o'qiga har xil shina o'rnatishingiz mumkin emas. Ya'ni bitta balloningizga qishki shina, bitta balloningizga yozgi shina, ya'ni yozgi ballon qo'yib olishingiz mumkin bo'lmaydi-yu, yokida har xil ballon qo'yib oladigan bo'lsangiz, tormoz bergan paytingizda ballonlaringiz har xil tormoz beriladi. Bittasi berilsa, bittasi unchalik berilmasligi mumkin. O'shuning uchun taxlanadi degan javob to'g'ri bo'ladi. Sakkizinchi savol. Quvib o'tishda faralarni uzoqda yorituvchi chiroqlardan ogohlantiruvchi ishora sifatida foydalansa bo'ladimi? Xo'p, quvib o'tishda bo'ladi. Farani uzoqda yorituvchi chiroqlardan foydalansangiz bo'ladi. Lekin buni kalit so'zi bor. Kalit so'z nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyaga yozib qo'yinglar, men hozir aytaman. Mana boshqa degan so'z kalit so'z bo'ladi bu yerda. Agar ko'zini qamashtirmasa boshqa haydovchilarni, o'shanda sizga ruxsat etiladi. Demak, to'g'ri javob mana bu bo'ladi. Kalit so'zini chiqarib berarmikin? Boshqa xato javobni bossak hozir. Hozir boshqa xato javobni bosadigan bo'lsak, kalit so'zini chiqarib berishi kerak. Mana boshqa. Agar daftar bilan ko'rayotgan bo'lsangiz, yozib keting yokida videoda saqlab qo'ying. Xo'p, shatakka olish taxlanadi. Yaxmalakda qattiq ulagich bilan. Yon kajavasi yo'q mototsikllar deyapti. Xo'p, yon kajavasi bor mototsikllar deyapti. Qarang, man sizga oson yo'lni aytib o'tib ketaman. Yon kajavasi yo'q mototsikllar shatakka olishingiz mumkin emas. Bo'ldi, shu javob xolos, boshqa javob kerak emas. Mana shu joyda ko'pchilik xato qiladigan javobni belgilayman. Mana, ulagich bilan birga transport vositasini umumiy uzunligi 20 metr bo'lgan degan javob tanlab qo'yishadi. Bu xato bu. Mana, yon kajavasiz degan so'z kalit so'z bo'lyapti bizga. Oxirgi savolga o'tamiz. Oxirgi savoldan oldin bo'lsa, hali layk bosmagan bo'lsangiz, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bitta obunani bosib, laykni ham bosib qo'ying. И o'zizga o'xshab imtihonga tayyorlanayotgan tanishlaringiz hammasiga shu video jo'natib qo'ysangiz, ularga ham foydali bo'lib qoladi. Xo'p, quyidagi qaysi belgilar ogohlantiruvchi ishora, ya'ni ogohlantiruvchi belgi jumlasiga kiradi? Ogohlantiruvchi belgilarga kiradiganlari: mana, aylanma harakat, xullas, xavfli burilishlar, xavfli burilish, mana, yo'l torayishi, o'sha o'ng tomonga yo'l borligini bildiradi. Demak, barchasi. Yaxshi. Demak, hozir natija. Xo'p, 10 ta savolni ishlab oldik. Endi tugatishni bosib qo'yamiz va mana natijamiz. Agar bu video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, aytganimdek, laykni bosib, qolganlarga jo'natib qo'ying. И biza YouTube kanalimizda bundan ham ko'proq savollarni tahlilni qilib boryapmiz. Bundan keyingi videoda kutib tursangiz, bundan ham yaxshiroq savollar tahlilni qilib beraman.